Bittagina layk bosib qo'ying, agar imkoningiz bo'lsa, bitta layk bosib, bitta kommentariy tashlab qo'ying. Imkon bo'lsa, agar jonlari sog' bo'lsin. Mana qizim 3 ta emas, 5 ta, 5 ta qizim bor. Mana shu uyimizni, mana shu xalqimiz evazida bir birlashib, mana shu xalqim juda ko'p yordam bergan menga. Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmaniston, Qirg'iziston, hamma O'zbekiston menga mencha bo'lsa ham mana shu uyimizni ko'targanmiz. Do'stlar, qora mehnatda yuramiz. Bolalarim sal kattaryapti, qizlarim. Imkoniyatim uncha yetmayapti. Sizlarga to'g'risini aytganim yaxshi. Mana shu uyimizni bir taxlabga bir yordam qilinglar. Imkoniyatlaringiz bo'lsa, bo'lmasa bitta layk bosib, kommentariyada bittagina duo qilib qo'ying. Mana shu patologiya, mana shuni bir ichini shkaturkasiga eshik ramkalar qo'yganmiz, manolar qo'yganmiz, naradayni sozlaganmiz. Qizlar uchun shuni taxlab bermoqchiman, do'stlar. Imkonim bo'lmayapti. Bo'lsa yordam qilinglar.